Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz Dopli bo'lak kanalidasiz. Men bugun sizga ta'riflab bermoqchi bo'lgan avtomobil Skywheel kompaniyasiga tegishli yoki Skywars ham deb ataladi. U kompaniya haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, Android platformalari uchun Android sistemalarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan va broadcasting, ya'ni butun dunyo bo'ylab o'sha nima deydi, televideniya sohasida ham faoliyat yuritadigan katta yirik Xitoy kompaniyasi Skywars kompaniyasi Skywell nomli elektromobillar ishlab chiqarishni ham boshlagan. Men hozir o'tirgan salon aynan Skywell AT5 rusumli avtomobilning saloni hisoblanadi. Keling, men sizga hozir aynan mana shu avtomobilni ko'rsataman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman, ushbu avtomobil O'zbekistonga avvaldan keltirilgan edi, ammo Bestin Hongji avtosaloniga dastlabki keltirildi, dastlabki gruppasi keltirildi, guruhi keltirildi. Unda ikkita pozitsiya bor. Hozir men o'shalarni sizga ko'rsatib o'taman. Qani ketdik. Do'stlar, hozir men mana shu avtomobillarning yonida turibman. Mana bu avtomobilni oqi, bunisi esa ko'k rangli, xuddi mana bu kostyum rangiga o'xshab ketadigan rangda va uni boshqacha mokri asfalt rangi ham mavjud. Mana old tomonlariga e'tibor berasiz. Bu Skywell avtomobilining, Skywell AT5 rusumli avtomobilning old ko'rinishi. Bu yerda juda ham chiroyli ko'rinish va mana bu turli glansvi plastiklardan foydalanishgan va ajoyib ko'rinish kasb etgan avtomobilni mana bu joyga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerda kamera bor, lekin 360 kamera emas. Mana bu full komplektatsiyasi bo'lishiga qaramasdan, bu yerda orqa va oldi kameralari joylashtirilgan. Mana bu avtomobilda esa xuddi shu bitta daraja pastroq ko'rinishdagisi ham aynan 360 kamera yo'q, old va orqa kameralardan foydalanib o'tilgan. Va oldiga ikkalasiga ham e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu joylarda lazerni emas, bu yerda LED, full LED technology yozuvlariga ko'zimiz tushadi. Demak, avtomobil LED chiroqlari bilan jihozlangan. Mana bu full komplektatsiyasi, ya'ni oqi esa bu lazer texnologiyasi yordamida jihozlangan lazer. Va bu bilasizki, lazer texnologiyasi LED texnologiyasiga qaraganda bir muncha afzalroq va bir muncha qimmatroq hisoblanadi. Mana shu oqi 521 zaryadlashda yurishi ko'zda tutilgan. Avtomobilning mana bu yon tomonlaridan e'tibor berib, gabarit haqida ham to'xtalib o'tamiz. Gabariti 1.90, ya'ni en tomoni, uzunligi esa 4 metr 69 undan 8 millimetrga teng, ya'ni 4 metr 70 santimetr desak ham bo'ladi. Bu gabarit bilan bu avtomobil o'sha Equinox, O'zbekistonda sotilayotgan Equinox avtomobiliga gabarit tosh desak bo'laveradi. Avtomobilni balandligi esa 1 metr 69 santimetr. Bu jihatda ham deyarli o'sha Equinox qatori trekerlardan sal kattaroq deyishimiz mumkin. Avtomobilni mana birdaniga balonlarga qarab o'tamiz. Balonlarida Evolution SST balondan foydalanishgan ekan. 235ga 50 va 19lik diskalardan, quyma diskalardan foydalanishgan. Mana bu qarshimizda turgan bitta pozitsiya kamroqda esa, bitta pozitsiya pastroqda esa 18lik diskalardan foydalanishgan. 235ga 55, 18lik diskalardan foydalanishgan. Diskada ham bir muncha o'zgarishlar bor va Linglong kompaniyasiga tegishliligi yozib o'tilgan. Mana shu avtomobilning tashqi ko'rinishida deyarli o'zgarish bo'lmagan, ikkita pozitsiyada ham deyarli bir xil. Mana bu ko'k ranglisi ham, mana bu oq ranglisi ham tashqi jihatdan ko'rinishi bir xil, faqat ranglarida farq bor. Pozitsiyasi esa o'sha farqlarini tushuntirib o'taman. Avtomobilni keling, mana bu bunda bor funksiyalardan boshlaymiz. Avtomobilni orqa tomonidan eshiklarni ochish, ya'ni bagajni ochish funksiyasi bor. Buni ham hozir buni o'zida ko'rsatib o'taman. Demak, avtomobilni ichki saloniga ham bir nazar tashlab o'tyapmiz. Ya'ni bu 500 km 520 yuradigan avtomobilimizda mana oyoq bilan ochish funksiyasi mavjud va bagajga ko'zingiz tushadi. Bagajimizda ham shu joyni o'zida ta'riflayman. Bu bagaj 460
60 litrdan ziyod hajmga ega, kattagina bagaj bor. Mana bu joyda pardalar, pardalar ham charm mahsulotlaridan tayyorlanganligini ko'zingiz tushadi. Va bu o'zini komplekt zaryadka qiladigan uskunalar joylashtirilgan. 220 volt uchun 32 amper yozilgan. Buni mana bu joyda esa o'zini kovraklaridan foydalanishgan. O'zini radnoy zavoddan keltirilgan kovraklari bor. Va tag qismida nima bo'ladi? O'zini komplekt zaryadkalari va mana bu joyda ko'zingiz tushadigan narsa bu avtomobilni balonlarini qayta nima deydi dam havo to'ldirish uchun mo'ljallangan elektro asboblar ham mavjud ekan. O'zini komplekt ichida. Yaxshi. Buni joylashtiramiz. Kovraklari ham tabiiy yaxshi materiallardan tayyorlanganini ko'rsatib tushadi. Chiroyli qilib yaratilgan va mana bu elektro privetlar bor. Bu full boy komplektatsiyada elektro privet asosida va oyoq bilan ochish funksiyasi ham mavjud. Mana bu bitta paysa pastroqda esa faqat ruchnoy ochish funksiyasi bor. Mana bu joyda buni ham tushuntirib o'taman. Qo'l bilan knopkasi bor, uni ko'tarasiz. Mana buni ham o'sha ichki jihatdan bir xil. Mana bu joyda esa o'sha pustoy qoldirilgan bu full emas, oddiyroq komplektatsiyasi hisoblanadi. Demak, biz yana o'sha fullimizga qaytamiz. Fullimizni ta'riflashda davom etamiz. Gabaritlari haqida to'xtalib o'tdik. Zaryadkalash, quvvatlash tizimlari bor. Bir quvvatlashda mana bu full komplektatsiyasi 71.98 kilovatt soat quvvatga ega akkumulyator sig'imi. Zaryadlash ikki xil yo'lda, yarim soat ichida to'liq zaryadlash ham mumkin va 11 soatgacha zaryadlash ham mumkin. 11 soatga 220 uy sharoitida. Albatta. Oynalarga e'tibor beramiz. Oynalarda isitish tizimasi borligi ko'zga tushadi. Endi esa avtomobilni ichki qismiga yo'l olamiz va ko'zimiz tushadigan narsalar charm mahsulotlari chiroyli qilib va mana bu joyda aqua printlardan yog'och uslubida foydalanishgan nikel moddalari, chalkalar mavjud hamda Skywell kompaniyasining o'zini Audi tizimasidan foydalanishgan. Bu yerda esa o'rindiqlarni avtomatik tarzda joylashtirish va teshikchalik charm mahsulotlaridan foydalanishgan. Avtomobil bo'ylab hamma sidinalar mana shu uslubda joylashtirilgan. Bismillah. Demak, avtomobilni men ichki qismidaman. Ko'zimiz tushadigan narsalar mana bu 12.8 duyumlik monitorga ko'zimiz tushadi. Mana bu joyda stop start tugmasi, rulimiz multi rol, cruise control borligi, palasani ushlash funksiyalari borligi ko'zimiz tushyapti. Demak, multi rol ancha-muncha funksiyalari ko'p. Bu yerda esa avtomobilni korobkasi, ya'ni avtomatik korobkalar R, N, D va S, bu sport rejim ham mavjudligini anglatib turibdi. Avto holding funksiyalari bor. Bu yerda esa o'sha pat stakanliklar barmiz. Barni ichkari qismida esa havo oqimini nazorat qilish mumkin, ya'ni sovutib turish mumkin bo'ladi bu yerda. Shunaqa funksiya mavjud ekan. Minimalizm sari yurilgan, albatta mana bu joyda knopkalar deyarli uchramaydi. Mana shu knopkalardan tashqari boshqa knopkalar yo'q. Bu hammasi mana bu 12 duyumlik monitorni ichiga joylashtirilgan. Bu yerda avto climate control funksiyasi borligi ko'zimiz tushyapti. Mana bu joyda esa avariyanka chiroqlarini yoqish. Biz avtomobilni zavod qilib ko'ramiz, tormozni bosib. Avtomobilimiz sразу o'rindiqlari shiljidi, demak, bu yerda sidina xotirasi mavjud. Nargi full emas variantida esa bu sidina xotirasi yo'q. Sidina xotirasi bu yerda knopka tarzida berib o'tilmagan. Bu mana bu joyda ham yo'q. Faqat monitorning ichki qismida ko'rsatib o'tilgan. Hozir buni ham ko'rsatib o'taman. Qilim nazorati bor. Konditsionerni o'chirib yoqish, nastroyka va mana bu joyga oqimlarni nazorat qilish va ichki salonni ham ko'rsatyapti o'zi. Va mana bu joyda esa ana qarang. Hozir yana bitta fokusni ko'rsataman sizga. Mana bu e'tibor qilishingiz kerak bo'lgan narsa, hozir ko'rinyaptimi yo'qmi? Menimcha tashqariga chiqib ko'rsatsam yaxshiroq bo'ladi.
Full way komplektatsiyada mana bu oyoqlarni ko'tarish funksiyasi ham mavjud. Bu nima beradi? Shoferga nima uchun kerak degan narsa tug'iladi. Haydash mobaynida albatta xalaqit beradi. Agar noto'g'ri sozlansa, deyarli xalaqit beradi, lekin bu funksiyani dam olish yoki to'xta biron joyiga to'xtagan holatda ishlatsa bo'ladi va uni rejimi ham bor ekan. Uni ham ko'rsataman. Demak, qarang, mana uni o'sha yoqish o'chirish funksiyasi, o'sha oyoqlarni ko'tarish funksiyasi qo'yilgan. O'rindiqlarda mana bu joylarda ko'zim tushadi. O'rindiqlarni isitish, ya'ni ikkita o'rindiq isitish, sovutish funksiyalari bor. Mana bu joylarni moslashtirish funksiyalari bor. Mana bu joyga esa ko'zim tushadi. 3 ta CD-ni xotira mavjud ekan mana. Sit 2, sit 3 kabi ko'rinishlarda mana bu joyda aytayaptiki, qanday qilib saqlashni mavjudligini ko'rsatib o'tyapti. Bu funksiyalarni oyoqni ko'tarish funksiyasi nima uchun kerak? Uni hozir ko'rsataman. Aytmoqchi, avtomobilda podsvetkalari bor. Mana bu musiqa bilan hozir uni ham yoqish mumkin. Musiqa bilan moslashtirish imkoniyati mavjud. Demak, mana bu joyga kelib, vehicle controlga kiradigan bo'lsak, faralarni nazorat qilish mana bu joyda ko'rib turibsiz, ranglarni o'zingiz xohlagancha moslashtirish imkoniyati bor va mana bu ritm musiqa bilan ritmlari bor, salomlashish va mana healthy noon break deyapti. Sog'liq nimasi? Tormozlanish anaqasi? Yo'q, sog'liq uchun o'sha oy anaqasida yotib dam olish funksiyasi. Happy party coming mode. Mana shunaqa 3 ta mod bor ekan. U nima bajaradi? Mana uni ichiga bosadigan bo'lsak, qarang. Mana bu o'sha funksiyaga o'tyapti. Qarang, budilnikka qo'yib qo'yishingiz mumkin. Budilnikka qo'yasiz. Mana bu joyda ko'rsatib qo'yib. Ya'ni o'sha CD-nani ham yotqizasiz, oyog'ini ko'tarasiz va mazza qilib dam olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Dam olib qanaqa dam olib ketasiz? Biron joyga qo'yishingiz mumkin, kechasi biron joyda qolishingiz mumkin bo'ladi. O'sha vaqtida bu funksiyani qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha oyog'ini ko'taradi va orqa tomonlarni CD-nani pastga tushiradi. O'sha holatda turasiz. Soat misol uchun ertalab vaqtga qo'ysangiz, o'sha vaqtda avtomatikki o'sha CD-na turadi va siz uyg'onasiz. Mana shu funksiyalari bor ekan. Demak, mana uni ham o'shanaqa shunga mos party deyapti, uni bayramlarga mos funksiyasi bo'lishi kerak albatta. Yana qanaqa funksiyalari bor? Uzr, telefonim jiringlab qoldi. Kontrollar bor, balansni ushlash funksiyalari bor mana. Ko'rsatib qo'yilibdi. Oldindagi avtomobilning to'xtashini oldini olish uchun qo'yilgan funksiyalar ham bor. Barcha funksiyalar, demak, full komplektatsiya bo'lgani uchun barcha funksiyalar. Mana bu joyda esa comfort break, qarang. Sport rejimda yoki oddiy comfort rejimlarida siz avtomobilning recovery, ya'ni anaqada baterikani qaytadan o'zini tizish tizimlarini yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Sport yoki standart. Mana shunga qarab sizning enerjini saqlash anaqasi mana ko'tarib qo'ysangiz bo'ladi. 100% yoki 90% atrofida o'sha baterika, yo'qotilgan baterika zaryadni to'plash imkoniyati mavjud bo'ladi. Demak, mana shunaqa, mana bunda ham isiydi, soviydi, bu o'rindiq ham isiydi, soviydi. Narigi fulli narigisida esa yo'q. Yana bitta funksiyasi bor, ajoyib funksiyasi. Boshqa mashinalarda deyarli ko'rmaganmiz. Mana bu CD-nani orqa tomondan turib ham o'z oldindagini moslashtirsa bo'lar ekan. Bu narigi tomonda ham elektroprivod funksiyasi bor, lekin mana bu joyda ham qo'shimcha qo'yilgan. Qiziq, bu orqa tomondagi odam sizni xohlagancha o'zgartira oladi degan narsa kelib chiqadi. Menimcha video registrator funksiyasi ham bor. Tom panorama ko'rsatib o'taman. Tom panorama, bu yerda oyna bor, bu yerda ham oyna bor. Demak, hozir akkumulyator 25% deyi ko'rsatilyapti. 25% 124 km yuradi deyapti. Yana eslatib o'taman, bu avtomobilni umumiy anaqasi 520 km quvvatga yetishi ko'zda tutilgan. Demak, mana shu avtomobilning ichki saloni ko'rinishingiz mumkin va biz orqa tomonga orqa salonga o'tamiz. Qani orqa tomonda qiyinchilik bo'ladimi yo'qmi? Kojalarga ham e'tibor bering, ovoz chiqarmaydigan, shovqin chiqarmaydigan kojalardan foydalanib o'tishgan.
Ve orqa tomonga o'tamiz. Orqa tomonda esa mana bemalol juda keng joy bor. Tomon balandligi ham mana ko'rib turibsiz. Mana bu chiroqlar o'chadi. O'zidan o'chirib yoqish funksiyasi ham bor ekan. Mana o'zini bossa hozir ichkari bu yerdan yoqib qo'yilgan. Mana shunaqa tom. Va qarang. Bu yerga oqim nazorati qo'yilgan va bitta tomoni borki, yana mana bu joyda hozir ko'rmayapti yaxshi. Ikkita telefonlar uchun portlar bor, USB port. Undan tashqari qarang, 220 voltlik elektr energiyasi chiqib ketishi mumkin ekan. Qizig'i 220 volt bu 3 faza bo'lsa kerak, 3 ta bo'lsa kerak. Hozir buni ham ochib ko'ramiz. Mana 3 talik elektr anaqasi chiqib ketishi mumkin. Demek audio sistemasi, CD-nalar, CD-nalar o'sha charm mahsulotlar bu yerda. Podlokonniklarimiz bor, podstakanniklarimiz bor. Charm mahsulotlari o'sha terlatmaydigan qilib ishlangan. Mana ko'rishingiz mumkin, teshikchalik funksiyalari bor ekan. Demek avtomobil Skywell AT 5 avtomobili bizga yaxshi taassurot qoldirdi. İşlenişi hem, yürüyüşü hem, mayınligi hem. Onu aborodi, yani yüzge çıkış tezligi demek 9 sekund atrofida yüzge çıkadı. Maksimal tezligi ise 130 atrofda, 150-130 atrofda qilib belgilengen. Avtomobilin o'sha 520 kilometr yura olish quvvati borligini eslatib o'taman. Yana 19lik diskalar, mana bu yerda esa qo'llanilgan avtomobil. Bu o'shani fulli emasi, full bo'lmaganligi. Bunda CD-ni pamyat bo'lmaydi, lekin qarang, unda ham, bunda ham avtomobilda avtoparkovka funksiyasi bor. 360 kamera yo'q, lekin oldi va orqa kameralari ham o'ziga yarasha ishlatilgan va mana shu jihatdan parkovka qilish imkoniyati mavjud ekan. Mana ikkinchi jihatdan ko'rib turibsiz, bir xil. Buni ham tom panorama Barferimli o'sha teshikchalik charm mahsulotlari, mashinaning umumiy og'irligi esa 2 tonna 295 kilogram adashmasam, mana shunday 2 tonnadan ziyod. Bu yerda esa o'sha 220 voltlik funksiyasi yo'q ekan. Bunda, ya'ni full emas komplektatsiyasi. Demak, avtomobilga belgilangan narx Besson Hongji salonida mana bu full uchun 45 ming atrofida so'ralmoqda. Mana bu bitta pastroq leveli uchun esa 43 ming atrofida narx so'ralmoqda. Ko'ramiz. Aziz do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlash tugmalarini bosib qo'ysangiz, sizdan xursand bo'laman.